Abdulla Tangriyev bitta jonni qarsak. Mana shu to'g'ri yo'llar niyat qilgan ko'p insonlar Abdulla olishgandan keyin ko'p yigitlarning ismi Abdullaga aylangan. Nima uchun? Ota-onalar, boyi momolar orzu havas qilgan. Shu nevara ko'rsam Abdulla deb bo'lsin deb shu Abdulla qo'yilib ketgan. Shu insonni ham umri uzoq bo'lsin. Shunday yigitlar yana bizni Surxon elidan qolaversa o'zbek elidan shunday yigitlar chiqaversin. Amin. Allohu akbar. Rahmat Abdulla bo'lsin.